Yemimizda dushanba kunga narx navosi 3800 so'mdanga oldim shu bug'doyni. Kilosi 3800 bo'lyapti. Xo'p. 750 gram 3 ta tuxumniki. Endi bu 3 ta tuxumnikini mana bu kepagimizni olamiz-da. Mana bu kepagimizni kilogrammi sizlarga. Hop. Bu kepagimiz hozir 440 gram bo'lgan. 440 gramga kepagimizga mana bu tuxumni maydalab iloji bo'lsa quruqrog'ini misol. Endi hozir sizlarga video davomida ko'rsatib boryapmiz. Ularga kalsiy yetishmovchiligi bo'lasiz 3 kg 0 dan 7 ga 1000 so'm oshiqroq tushyapti. Endi 90 da o'ring. 90 da qo'zi hali. Mana mashq qo'chqordi. Qo'yvaring ichida qo'chqordi. O'sha biz baqilayotgan qo'chqor. Mana obunachilar mana. Mashalpazda bo'ylarga qanday yem tayyorlash? Ularda effekti qanday bo'ladi? Va ularda o'sha yemdan qancha daromad borligini video davomida sizlarga batafsil yoritib boramiz. Sizlardan bir donadan like bosib turasizlar. Kommentariyaga fikr mulohazalaringizni bildirib o'tasiz. Tarozimizni mana yoqdik. Bismillah. Xo'p, bu o'lcham idishimiz. Xudo xolasa, mana o'lcham idishimizni qo'ydik va bu yerga tarani ezamiz. Tarani ezdik. Endi bu yerga xudo xolasa yemimizni tashlaymiz. Yemimizda dushanba kunga narx navosi 3800 so'mdanga oldim shu bug'doyni. Kilosi 3800 bo'lyapti. Xo'p. 750 gram bo'ldi. Sizlarga video davomida xudo xolasa hammamizga foydali bo'ladigan niyatdamiz. Xo'sh, mana 1 kilogram bo'ldi. Xudo xolasa mana 1 kilogram bug'doyimiz tayyor bo'ldi. Endi 1 kilo bug'doyimizga xo'p 1 litrlik mana suv quyapmiz. 1 litrlik bu suvga xo'p bu yemni tayyorlashdan maqsad Xudo xolasa shu qo'y boqayotgan akalarimizga juda foydali bo'ladigan niyatda tayyorlayapmiz. Mana 2 litr suv quydik. Bug'doylarimizni biroz dan keyin Xudo xolasa xo'p. Bugun ketadigan masallig'ini 1 kilogram bug'doy 3800 so'm hisoblaysiz. 2 litr suv quydik, uni hisoblaysiz. Endi buni Xudo xolasa video davomida sizlarga batafsil yoritib boramiz. 1 kilogram bug'doyimizni o'tib oldik. Endi hop bu 1 kilo bug'doyimiz endi bu qancha yem bo'ladi? Qancha yem bo'ladi? U nechta qo'yga taqsimlab berishga va necha mahal berishga uni video davomida Xudo xolasa sizlarga bildirib o'tamiz. Busiga 2 kilo qo'yib qo'ydik. Bunga 2 kilo o'tib qo'ydik. Endi xo'p, bunga 1 kilo, 1 kilogram, bunga 2 kilogram. Bunday qilishimizni sababini video davomida Xudo xolasa siz aziz obunachilarga yoritib boramiz Xudo xolasa inshaalloh. Obunachilarimiz mana Xudo xolasa, xo'p bu jarayonni yana kuzatib boringlar. Shu yergacha keldingizmi? Like bosish esdan chiqmasin Xudo xolasa. Xo'p, bug'doyimizni endi ungan holatini videoda davomida sizlarga yoritib boramiz. Ungandan keyin necha kilogram qo'shdi. Buni sizlarga video davomida batafsil yoritib boramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Tara qoldik mana. Tara 0 bo'ldi. Bu bug'doyimiz boshida 1 kilogram edi. Endi buni sizlarga video davomida batafsil ko'rsatib boramiz.
Shu tarzda xudo xolasa biz qo'yimiz boqyapmiz. Natijasi yaxshi bo'lyapti. Bu har bitta qo'y boquvchi, qo'y bilan shug'ullanuvchi akalarga tavsiya etamiz buni. 1,5 kilogramm bo'pti. Mana xudo xolasa 1,5 kilogrammga. Xo'p, bu endi 1,5 kilo qo'shibdi degan so'z. Mana. Endi bu bug'doyimizni ungan holati mana. Unganligini ko'rsatamiz. Hammasini ishlab ko'klab xudo xolasa. Ishqlaganini. Endi yana bitta obunachilar bu narsaga to'xtalib o'tamiz, xudo xolasa. Xo'p, endi bularni nima uchun qo'yib qo'yibdi deb o'ylamanglar. Qo'ylarimizda kalsiysi yetishmovchilik sabab ko'p qo'ylarimizda oyoq og'rig'i, misol suyak yemirilishi, oyoq og'rig'i, epilus qo'ylarimizda hop tish to'kili, yoki tishlar murakkablashishi, o'sha sababini olishlik uchun hop bularni ham video davomida yoritib boramiz. Mana qarab turing obunachilar. Hop, bu kepagimizga solinadigan tuxumlar. Shu o'zimizning oddiy o'sha nima Qozog'iston kepagiga shu tuxumni maydalab mana ushlab turing videoda. Mana obunachilar, hop, obunachilar bunga ketadigan mana bittadan qilib qo'yilgan hammasi. Bitta tuxumniki, 3 ta tuxumniki. Endi bu 3 ta tuxumnikini mana bu kepagimizni olamizda, mana bu kepagimizni kilogrammi sizlarga. Hop, bu kepagimiz hozir 440 gram bo'lgan. 440 gramga kepagimizga mana bu tuxumni maydalab iloj bo'lsa quruqrog'ini misol. Endi hozir sizlarga video davomida ko'rsatib boryapmiz. Qo'ylarga kalsiy yetishmovchiligi, qo'ylarda o'sha suyaklarga bir juda katta foydasi bor. Xo'p, bu ham mana obunachilar 2 dona. 2 dona bo'lsa, o'sha tuxumimizni 5 dona bo'ldi. 5 donasini maydalab shu alpazda xudo xolasa qo'chqorni boqib boryapmiz. Shu boqilayotgan qo'chqorni ham sizlarga video davomida hozir ko'rsatib boramiz. Biz mana shu usulda men misol shaxsan o'zim qo'y boqaman. Mana shu alpazda boqib boraman. Xudo xolasa, hop, agar imkoningiz bo'lsa, endi mening retseptim shu. Shunga ozgina arpani, hop, yorma qilingani bor. Arpani yorma qilingandan ham agar qo'shib borsangiz, ozgina misol 300 gram kepak o'zi bo'ladigan bo'lsa, o'shani 150 gram kepak, 150 gram arpa qiladigan bo'lsangiz 300 gram misol. Hop, yoshroq qo'zlarga endi u katta yemda turganlarga, hop, men hozir qo'chqorimga o'sha 5 dona bir kuniga bir solishimga 5 dona tuxum, bir dona tuxum 400 gram kepak. Kechqurniga ham kechki paytiga ham misol kechkisiga soat 4:30 da yemini beryapman hozir. 4:30 da ham o'sha 5 dona tuxum po'chog'i bilan hop 450 gram kepak beraman. Misol bir kunda o'sha yeyotgan yemi shu tarzda yedirib boramiz, xudo xolasa. Hozir sizlarga u video davomida u qo'chqorning natijasini ko'rsataman, xudo xolasa sizlarga. Obunachilar, bug'doyni olganimizda 1 kilogramm edi. Endi bu necha kilogramm bo'ldi? Video davomida yoritib boramiz. Keyin bu yemlarni ham tayinlab ko'rsatayotgan yemlarimizni etap berish kerak. O'shanda effekti yaxshi bo'ladi. Men shu natija bilan, shu effekt bilan boqdi, yomon bo'lgani yo'q. Xo'p, endi buni tortishni boshladik. Tortayotib sizlarga ma'lumotni berib o'tamiz. Mana har doimgidek o'sha tarani yoqamiz. Tortishni boshladik. Xo'p. Barakasini bersin. Mana Qozog'iston kepagiga tuxum po'chog'ini aralashtirdik. Uni qachon berish kerak? Qaysi paytda berish kerak? Endi bu to'g'risida ma'lumotni berib boramiz. Xo'p, bu Qozog'iston kepagiga tuxum po'chog'ini aralashtirib, misol qo'chqorni oldingiz, olgandan keyin uyga olib keldingiz. Olib kelgandan keyin 10 kun mobaynasida o'sha Qozog'iston kepagiga tuxum po'chog'ini shuni aralashtirib bersangiz, haligi
10 kun mobaynida kalsiylarni yig'ib oladi. Qo'chqorlar o'sha 10 kun mobaynida endi u egasi nimalarni berib boqqanligi to'g'risida siz ham bilmaymiz, biz ham bilmaymiz. O'shani hisobiga 10 kun mobaynida tuxum po'chog'i bilan berib boqing. Keyingi 10 kunligida ay singari qilib endi vaqt yetarli bo'lsa, hojidadamiz juda buni chiroyli qilib qarashadi. Hojidadalarimiz bu haligi endi kattalar uchun ham bu narsa aslida ermaydi endi bu narsa. Kattalar uchun, yoshi katta odamlar uchun juda chiroyli boqish turiga o'tadi bu narsa. Endi men o'sha ertasi boqib kelyapmiz. Ana hozir o'sha boqilayotgan qo'chqorlarni video davomida yana sizlarga batafsil yoritib boramiz. Buni mana hozirgi buni bug'doyimiznikini birinchi 10 kunligida o'sha tuxum po'chog'i bilan qozon kepayni berib olgan bo'lsangiz, keyingi 10 kunligida buni berib olasiz. Keyingi 10 kunlik buni har doim ham bera olmaysiz. Har doim bersangiz bu unda bo'lmay qoladi. Buni o'sha keyingi 10 kunligida bu o'sha tanalarni yumshatib olishligi uchun, keyin qo'yga juda katta foydasi bor. Mana yaqinda Xudo xolasa barra sezon boshlanadi. Barra sezonimiz boshlanadi. Bu barra sezonda ham shu alpazda boqib borsangiz, barra qo'zilarga bersangiz ham nihoyatda nimasi kuchli. Daromad kuchli. Chunki ularning rivojlanishiga endi asosan ular sutdan chiqqan bo'ladi. O'shani sut o'rnini bosmagan taqdirda nisbatan foydasi kattaroq bo'ladi degan nuqtai nazarda video qilyapmiz. Keyingi 10 kunlikda Qozog'iston kepagida 10 kun berdingiz. Undan keyin tana yumshadi, kalsiy yetarli bo'ldi. Keyingi 10 kunlikda buni berasiz. Bundan keyin buni 10 kun mobaynida buni chiroyli qilib berib borsangiz, keyingi etapga o'sha har doim o'zimiz boqadigandek, mana uni ham video davomida ko'rsatib qo'yganmiz. Makka, bug'doy, arpa. Uni qozonda qaynatib bersangiz, keyin biz o'sha alpasiz boqqan qo'chqorlarimiz natijasini hozir sizlarga ko'rsatib boramiz. Obunachilar, mana hozir keyingi beradigan yemimizni, xo'p, bu birga bir aralashtirilgan. Misol 1 kilo makka, 1 kilo bug'doy, 1 kilo arpa. Arpani buni qaynatib beriladi. Mana hozir qaynatgan holati. Buni o'sha doimiz misol qaynatib pishirib beramiz. Mana. Shundan bir mahal bundan beriladi. O'sha bilan qo'chqorlar Xudo xolasa siz kutgan, biz o'ylagan natijaga erishsangiz bemalol bo'ladi. Chunki uzoq muddat boqmaysiz. 3 oy mobaynida, 3 oy, 3,5 oyda qo'chqorlar o'zi yetiladi. Men shu alpazda boqib kelyapman. Mana shuning ichida mana tuxum po'chog'i bor mana. Mana tuxum po'choq. Agar qo'chqoringizning kilosi 50 kilo bo'ladigan bo'lsa, 50 kilo qo'chqoringiz, xo'p deylik, bir kunda misol ertadan 1,5 kilo, kechga 1,5 kilo yemaydigan bo'lsa, bir kunlik qo'shadigan vazni, qo'chqorning vazni quruq yeydigan bo'lsa 1 kilogram qo'shaveradi. 1 kilogram qo'shadi. Mana. Agar quruqni yeydigan bo'lsa, endi buni pishirib beradigan bo'lsangiz, natija yanada zo'r bo'ladi. Ularchilar mana olganimizga Xudo xolasa 3 oy bo'ldi, 3 oyga to'ldi, 3-oy to'ldi endi misol hozir. 3 oy 2 yillik bo'ldi. Natija yomon emas, ko'z tegmasin. Avvalo berayotgan reseptingiz zo'r bo'lsa, yaxshi ketaveradi. Avvalo o'sha bir tomchi mehr deydi-ku, bir tomchi mehr bering deb bu narsaga ham. Obunachilar olganimizga mana 3 oy bo'ldi. 3 oy 1 kunlik bo'libdi bugun bilan. Lekin natija yomon emas, ko'z tegmasin. Olishlaringda, boqishlaring tavsiya etaman. Chunki men olganimda 3 oy oldin shu qo'chqorlardan 2,8 millionga olganman. 2,8 milliondan olib kelib, birinchi lechinalarni qildik. Shu ko'rdorlarni qilib, shu bilan ana yeyish ichishga ahamiyat berdik. Omon emas. Natija yaxshi. Chunki men bu yerda oldin buqa boqqanman mana. Buqa olib kelib 8 talab
9 talab eng ko'p 9 ta buqa boqdim-da. 9 ta buqa boqib, unda ham natijasi yomon emas, zo'r, ko'z tegmasi. Har bitta narsaning natijasi zo'r bo'lishligi uchun haligi ozgina mehr kerak dedi-yu. Mehr kerak. Endi buni qish kuniga hisobiga, endi bu yozga nimamiz bizni? Qishga shu alpazda mana qo'chqor boqyapmiz hozir. Yomon emas. Chunki o'sha retsept bilan ozgina mehr berib boqsangiz natija zo'r bo'laveradi. Prosta berayotgan narsangiz o'sha qanday ta'sir qilishligida, qanaqa olib ketishligida. Ozgina hashtag tashlab qo'yib, yonigacha suvni qo'yib qo'yib boqsangiz natija zo'r bo'lavermaydi. Mana qo'chqorlar. Hammalaringni boqishlaringni tavsiya etaman. Chunki mana boqdik, yomon emas. Alloh nasib qilsa, o'sha 100 talab, 200 talab boqayotgan akalarimizga ham shu alpaz boqishlarini tavsiya etaman. Chunki natijasiga mana o'zlari ko'rib turibsizlar, yomon emas. Masalan, bir kunlik yemim o'rtacha hisobda kuniga 3 kilo yemni qaynatib beradigan bo'lsam, 4 mingdan hisoblaganingizda quyuq suv. 4 mingdan hisoblasangiz 12 ming so'mga tayyor bo'lar ekan. Bir kunlik yem 12 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, kechga yeydigan yemida endi misol qaynatib berganimiz hisobiga. Endi hisob kitob mana bu yoqda qolganiga somon edi. Shu yerda somon tashab qo'ygan. Sizlarga ma'lumot berib o'tamiz hozir. Mana bu qo'zi hali bular. Mana qo'zi. Hali tish yormagan tish. Buzga yo'q aniqrog'i. Mana. Mana. Bular hammasi qo'zi. Lekin bular qo'zi kilogrammini ko'rsangiz, kilogrammidan bu ham qo'zi. Hali tish buzishga harakat ham qilgani yo'q bular. Obunachilar tashqariga olib chiqib ko'rsatamiz qo'ylarni. Jonivor baraka topib. O'sha alpazda baqilayotgan qo'chqorni videosini mana ko'rsatdik. Endi buni bo'yini o'lchab sizlarga yoritib beramiz yanada. Metrda qo'yingchi. Xo'p. 90 o'ring. 90 deganingizda ham endi uzunligini ko'raylikchi. Uzunligi obunachilar uzunligi ham 90 ekan. Uzunligi ham 90. Endi buni tishini ochib ko'rsatamiz. Mana. Bu hali qo'zi. Mana. Hali qo'zi. Endi tishini hali qo'zi hali. Mana. Mana shu qo'chqordi. Qo'yvaring endi qo'chqordi. O'sha alpaz baqilayotgan qo'chqor. Mana. Obunachilar mana. Mana shu alpazda boqishlaringni tavsiya etamiz. Chunki daromad yomon bo'lgan yo'q, yaxshi. Endi hammasini olib chiqib ko'rsatgani video cho'zilib ketadi. Mana qo'chqorning holati. Mana. Vitaminlari yetarli, kalsiysi yetarli. Hamma tomonlama aytibman, mehr berib boqavering, yaxshi bo'laveradi. Shu yerga ham 10 gektar yerga ham bir tomchi mehr kerak. Hamma narsaga bir tomchi mehr bersangiz zo'r bo'laveradi. Mana. So'zlarimizda, gaplarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'ragan holda boqish retsepti bilan zot yo'nalishida boqsangiz ham bo'laveradi, go'sht yo'nalishida boqsangiz ham bo'laveradi qo'chqorlarni. Chunki bu hamma tomonlama aytaveradi.